Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Hürmetli aziz abunacılar, YouTube işkıvazlar. Musafirdeki köle, benim bugünkü darvazamız. Görüşepelek, fakat bunun listeleri 1.8'den buldu. Bunun narhı 8 milyon 800 bin buldu. Rezmeri 3.45'ke 3.48 yeniga bo'ldi. Hani ko'rishlaringiz mumkin, tepalari promotli bo'ldi. Listlari. Bu 8lik. Ko'rishlaringiz mumkin, taglari. Konteyner shivirlardan qo'yib bering deydi, qo'yib berdik. Baxtiyor aka, darvoza ma'qulmi? Juda ma'qulda. Ofarin. Bo'ldi. Ha. Akalar ham xursand, xudo xohlasa. Orqa tomondan ko'rishlaringiz mumkin, orqa tomondan nasib silliq bo'ladi. Eshigini ochib yoping-chi, Baxtiyor aka. Yaxshimi? Yaxshi. Bo'ldi. Ne ko'rdingiz? Akalar, yoqqan bo'lsa like bosasizlar, obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiringizlar, videomiz keng tarqalishiga yordam berasiz degan umiddamiz inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar.